chorvachilik ikkinchi qismini olyapman va tovuqlarni olib keldim. Tovuqlarni 6 oldim, nechta? Bir 5 ta oldim. Endi bular sekin-sekin ko'payapti. Mana bu menimcha tug'yapti, ichiga tushyapti. Shuna deb o'ylayapman. Короче, endi esa biz hozir tovuqlarga don va buqalarga, ya'ni mol sigirlarga yemini beramiz. Yo, tovuqlarga doni yo'q, lekin buqalarniki bor. Shuning uchun tovuqlarga don olib kelishim kerak. Ya'ni fermamga borib, u yerdan narsalarni olib kelaman. Donlarni sotib olishga pulim yo'q, lekin o'zimni fermer joyim bo'lgani sababli don olib o'tirmadim. Hozir yemaydi. Kelinimni olib kerak. Ikkita, bitta yetmaydi. Nu mayli bolalar. Xo'sh, endi esa nima qilamiz? Bizga don kerak bo'ladi. Qayerda don bor deb qidiramiz. Agar ularni evaziga boshqa narsa berib ketamiz. Mayli, olaveraychi. Egasiga borib aytaman-da. Yana narsalar olib qo'yim deyam. Kechga berib boraman. Bu yerga qadar sotadi, men o'zim olib egasiga beraman. Shunda u xursand bo'ladi va nima deydi? Meni yaxshi ko'rib qoladi-da, garchi yoqaman senga. Keyin birga do'st bo'lib qolishimiz ham mumkin. Mayli, ekib qo'yaman va tovuqlarimga beraman. 6 ta. Как раз bitta ekan. Egasini ko'rsam aytvoraman. Egasi shu yerlarda yurgan bo'lardi, oq kiyimda. Qaysida? Yo, ana. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysan, Krok? Yaxshi. Короче, men siz dalizdan bularni oldim-da, ham ekib qo'ydim. Kechga pulni beraman, bo'ladimi? Katta rahmat, yaxshi ish qilibsan. O'zi ikkimam kelmay qoluvdi. Mayli, kechga pulni berarsan. Xo'p. Bo'ldi, endi olib borib, hozir tovuqlarimga donni beraman, sigirlarimga. Bu brat hali chiqib ketmabdi. Brat nima bo'lib etdi? Mayli. O'tiraversin. Qarayapti-da. Ularga yem berolmayapman. Yo, chiqma bu yerdan. Qanday yem beraman? Bu yerdan yomayapti. Demak, bu yerdan berishimga to'g'ri kelyaptimi shunda? Yaxshi. Hozir menimcha yetadi bular. Bularga yem bitta qoldi, uni ham keyingi safarga olib qo'yaman. Endi esa ishlarimni qilaman. Mollarga yem hozircha shart emas, menimcha to'q yurishibdi. Demak, hozir men nima qilaman? Borib hozir daraxt chopib kelaman. Daraxtni esa boshpana, ya'ni uyimga bitta hovli qurmoqchiman. Hovli emas. Nima deydi? Bitta joyda, garchi. Lekin uyda daraxtim bor-ku, mayli. Ko'mir, uyda rosa ko'p ko'mir bor. Ko'mir hozircha menga shart emas. Bu yerda nimalar bor? Yaxshi joy, lekin hozircha menga hech narsa kerak emas. Hamma narsam bor. Shuning uchun uyga keta qolganim yaxshi. Bu yerda yana adashib qolmay. Xo'sh, endi esa men nima qilaman? Mana bu qizildan olaymikin? Merga aytishim kerak birinchi. Mayli, keyin hamma narsa pulni beraman. Qani olg'a. Ja bo'lmasa bitta go'sht beraman pulni o'rniga. Chunki go'sht yaxshiroq. Ham qorin to'yadi. Baribir ular pulga go'sht olishadi. Chunki bu yerda eng yaxshi yegulik go'sht bo'lib hisoblangan. Bir 64 ta olsam bu yetadi. Bolalar, kelinglar, bir 69-qishloqqa borib ko'ramiz. Bu yerda ham qiziqarli narsalar bor deyapti.
xuddi shaharga o'xshaydi, hamma narsa rivojlangan deyapti. Bu yerdan zo'r ekan aytishyapti. Yana bilmadim, borib ko'rishimiz kerak. Xo'sh, agarda u yer zo'r bo'lsa, men u yerga ko'chib ketaymikin deyapman. Agarda u judayam katta bo'lsa, ana shu yerda yashagan yaxshiroq. Chunki ham xavfsiz bo'ladi, ham oldingidaqa urushlar kam bo'lsa kerak. Menimcha, yerda militsiyalar ko'p bo'lsa kerak. Katta bo'lsa aniq. Oy, ko'p ovoribman-ku. Shuning uchun endi bu yerga qo'yib qo'yamiz. Menga ortiqcha kerak emas. Bular yetadi. Hozir bularni uyga qo'yaman. Ya'ni podval qilishim kerak edi. Men kommentariyada hech kim yozmabdi podval qiling deb, lekin men podval qilishga qaror qildim. Endi ketdik, podval qilamiz. O'zi unchalik ham shart emas podval qilish. Men qilgim keladi podval. Chuqurroq qilaymikin deb o'yladim. Yo'q, chuqur qilish shart emas. O'rtacha podval qilsam bo'ladi. Lekin bir qadam chuqurroq qilsam yaxshiroq bo'lardi, chunki bo'ynim uzun bo'lgani uchun tepaga bo'ynim tegib qolyapti, ya'ni kalla. Shuning uchun sal pastroq qilaman. Endi axlatchilarni chaqirish kerak. Anchadan beri tozalashmayapti. Shuning uchun merga aytishim kerak hammasini. Bu yerga esa bir narsa qo'yarman. Bu yerlarga sandiq, pechkalar qo'yaman. Xo'sh, endi bu yerni mana bu bilan yopsak bo'ladi. Xo'sh, endi qanday chiqaman? Buni olib turaman. Bittagina xolos. Bu bo'ladi. Bo'ldi, mana ikkita. Hozirchalikka bo'ladi, chunki men tepaga unchalik chiqmayman. Endi esa narvon yasashim kerak. Narvon uchun albatta bizga tayoqlar, ya'ni xoda deyiladimi, ana shunaqa kerak bo'ladi. Bu 6 ta bemalol yetsa kerak. Bu ikkita ham ortib qoldi. Keyin kerak bo'lar balki. Shuning uchun bu loylarni keyin olib borib tashlayman. Hozircha esa tovuqlarimga qaraydi. Mana shu oldimdagi uychi hech kim kirmaydi, bu yerga chiqishim qiyin. Men shu yerni o'zim chiqarsamikin? Xuddi meni uyimdaqa bir xilroq, lekin kichkina. Bu yerni tozalab, o'zimniki qilib olsam bo'ladi. Xo'sh, bir men merni oldiga borib kelaydi. Merga aytishim kerak. Assalomu alaykum mer. Vaalaykum assalom. Ha, nima gap? Yaxshi. Короче, qarang, men to'g'rimdagi uyni o'zimga olmoqchiman-da. U kimniki bilmaysizmi? Uni egasi juda ham boy edi. To'g'ri, kambag'al bo'lib uyda yashagan, hozir boy bo'lib shaharga ko'chib ketdi. Shuning uchun o'zingga ola qol, mayli, bekordan bekor turibdi. Rahmat. Mayli mer, men ketdim. Bitta tepaga chiqib ko'raychi. Bo'pti, bor. Xo'p. Brat, bitta nima qilyapti? Endi ishlashimiz kerak-da. Qorovullayapman. Bo'pti. Mayli, endi merimiz ham judayam nima bo'lyapti bitta. Ahil. Shuning uchun merga go'sht kerak emasmikin-a? Хотя бы pul ushlab olardim. Mayli, go'sht so'rab ko'raman. Mer, qarang, men bitta buqamni so'yib, ya'ni ikkita yoki 3 tasini so'yib sizga sotaman, olasizmi? Bo'pti, ber. Bo'pti. Xo'p. Pulni keyin olaman. Bitta ishga kirishim kerak. Faqat shunaqa chorvachilik qilib boy bo'lib keta olmayman. Ishga kirmasam bo'lmaydi. Xo'p, qani unda ana tuxum tug'ibdi. Voy, 2 ta tuxum tug'ibdi. Bu juda ham yaxshi. 3 ta tuxum tug'ibdi, 4 ta tuxum tug'ibdi. Voy, bu juda ham yaxshi bolalar. Men
Ular bilan judayam maza qilib narsalar yesam bo'ladi. O'ta pul. Limon kislotini yaxshi 2 kilo go'shtni 2 kilo go'shtni bir 10 ta ichida 5 ta olmos degani bo'ldi, 4 kilo bo'ldi. 10 ta 7 kilo bo'ldi. 9 kilo, mayli 9 kilo yetadi. Tuxumlarim ham bor endi. Ular judayam zo'r-ku. Mayli bolalar, qaranglar, hozir mana cho'tka narsa. Kimni to'g'ri bu? Menga вообще qiziq emas. Tuxum endi meniki. Xo'sh, endi men bu yerga yana bu yerga go'sht qo'ymasam bo'lmaydi. Hozir ichidan qo'lim yetmaydi. Shuning uchun bu yerda to'saman. Ketsam, unda nima deydi? Tepagacha chiqib keta olmaydi. Faqatgina bu yerdan. Men esa mana bu yerdan ketishim mumkin. Unda davay boshladim. Yo'lni sekin olaman. Olti kun bo'ldi. Ну, da bo'ladi. Biznesim yaxshi ketyapti. Tovuqlar tug'di. Tuxumni ham sotib olishim kerak. Xo'sh, yaxshi qildim. Tuxumlar ancha ko'paydi. Keyingi safar yana davom beraman. Hozir esa qo'ygan narsalarim judayam og'ir bo'lib ketdi. Avvalgicha nima qilsam, 9 kilo go'sht ko'tarib yurish judayam og'ir. Hamma narsani qo'yib soat necha bo'ldi? Telefonim ham yo'q. Mayli, men go'shtlarni kelishim kerak. Mayli, tuxumni ham yerga yuborib tuxum yemayman. Yeyishimga bir normalniy gazim ham yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 9 kilo go'sht olib keldim va 6 ta tuxum olasizmi? Ha, 9 kilo go'sht, 1 kilosi 5 ta oltin bo'lsa, 9 kilosi 45 ta oltin bo'lar ekan. Xo'p, tuxuming qanchadan deb so'rasiz? Tuxumim donasi bitta oltin. Unda 50 bitta oltin ol. Xo'p, bo'ladi. Nu, da 50 bitta ol. 10 bitta sanab turaveraychi. 50 bitta ol. Nu, da bo'ladi. 50 bitta oltin olaman va bularni sandig'iga qo'yib ketaman. Bo'ladi, lekin bolalar qaranglar. Oldim. Xo'p, bo'ladi, lekin qaranglar, men tuxumlarimdan ham, go'shtlarni ham sotdim. 4 tanimi o'ldirdim xolos. Lekin bu judayam zo'r men uchun. Hali pullarimni topmayapman. U yaxshi. To'g'ri, yana ketdi. Qanday zo'r. Endi qaranglar. Bu meniki bo'lsa, bu yerga boshqa narsa qo'yaman. Xo'p, bilan ta'minlashim kerak. Ну, тут emas, buni ham kamida ekan. Просто men bergan eshitishimni unutdim. Mana 4 ta yetar ekan. Bunday qilsam bo'ldi. Endi yana 2 ta qoldiribdi. Bular judayam yaxshi-ku. Bunaqada men tezda ko'pgina pul olishim mumkin. Qanunda tuxumlarni o'zim ham yeysam, menda tava yo'q. Shuning uchun yeyolmayman. Hammaga har bola videoga tugadi.